Ancha katta. Assalomu alaykum, ov ixlosmandlarimi, nima edi? Ixlosmand. Shossayniz, tug'dayniz bo'lib ketdi, aytdilar. O, Fazil aka o'tiribdilar. Ha, ov ishqibozlari. Nihoyatda bir chiroyli bo'lib joylashib olganmiz Chust suv omboriga. Mana buni Chust ombori deydilar. Chust suv omborida o'tiribsiz. Ha, Chust plotinani burchagiga o'tib olganmiz, yaxshilar. Voy. Xo'p, hali yig'ishtirganimiz yo'q, yana bular yig'ishtiryapti ham deb o'ylamaydi. Endi boshlab. Endi keldik, xudo xolasa. Vohi chikallat. Olasizmi, asximmi? Soat bo'ldi kelganimizga, 2 soat bo'ldi. 1,5-2 soat bo'ldi. Xudo xolasa, rosa barakali bo'lyapti, alhamdulillah. Mana. Mana chovkarlar. Mana. Qo'zivoylar. Maydasi mani qo'yib yuboring aka deydi. Juda Shikalat. Juda tarozi yo'qda tortib ko'rsatardik. Ha, yaxshi baliqchalar. Yo, ana uni qara! Ana uni qara, mana. Mana jarayon. Asho, kaltak yurish. Mana jarayon. Mana men. Men. Bo'ldi. Voy janavar. Qoldimi? Mana живой bo'ldi. Mazza. Mana живой yaxshilar. 0,5 kilo 700 gramm bori olmaman sizlar. Voy, yugurdim. Mana ham yugurishni bilaman yaxshilar. Mana. Mana живой. Yomon bo'ldi-da aka. Kamerani ko'rsatib berishini qarasam, bukun ushlab turibdi-yu, qurib ketgurchalar. Ha, kichikroq akani maza qildirdi. Maza qildirdi uni, Xudoga shukr. Jayradik. Syomkaga yarasha.